И keyin xudo xohlasa, azonda Toshkentda bo'lamiz. Qiladigan ishlarimiz judayam ko'p, Muborakda ham, manda ham. Jumami ertaga, xudo xohlasa. Keyin nimadirlar sotishga olib kelyapsizmi, deyapsizlar. Hech narsa sotishga olmadik, chunki magazinim ham yo'q, bilasizlar, magazinimni yopganman. Muborakni ham hech narsa magazini yo'q, sotishga hech narsa olmadik. Bolalarimga ko'p ko'p kiyimlar oldim, hali borganda ham обзор qilaman. Astag'firulloh. O'zimga judayam ko'p Alona narsalardan oldim: спортивный kiyimlar, купальник lar, Zabikamga oldim, подарк larga oldim rosa ko'p. Shunaqa gaplar. iPhone sotishga olib kelyapsizmi, do'stlar. iPhone ham sotishga, sotish uchun olmadik. iPhonelar oldik, но sotish uchun olmadik. Shunaqa gaplar.